5 tiyin yo'q bor. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Zarafshon 24 Instagramga obuna bo'lganmiz. Homiylargachi? Bo'lganman deyaptilar, ko'ramiz. 500 ming so'm yuta oladilar, aji. 500 ming so'm aqsha. 500 ming so'm, 5 tiyin yo'q bor. Ha? Sharbat qo'ying. Kanalga obuna bo'lganlar, homiylarni ko'ramiz. Zarafshon 24 bugun oldinlab Gap bo'lishi mumkin emas. Homiylarga hammasiga obuna bo'lgansiz. Telegramga ham obuna bo'lganmiz. Telegramda. Telegram kanaliga obuna bo'lmagan ekanlar, obuna qilib qo'yamiz. Konkurs boshladi, qiziqtirib keksayu yoshlarni. Bo'ldi. Mana telefoningiz. Demak, bizga va biz obuna bo'lgan homiylarga obuna bo'lganingiz uchun sizga Zarafshon 24 tomonidan mana 500 ming so'm pul. Rahmat. Qanday aji? Yaxshi, yaxshi. Yaxshi ekan? Qurib olay dedingiz kelgan payt, bilmadingizmi? Ya, bilmay. Voy, men bilmayman, hech tushunmayman qo'y. Ha, obuna bo'lmaganlarga nima deymiz? Obuna bo'lib qo'yingizlar. Rost ekan. Xolaga sog'lik tilaymiz. Charchamang, sog' bo'ling. Har doim sog' bo'lib yuring. Rahmat. Demak, qadrli obunachilar, Zarafshon 24 hamda homiylarga obuna bo'lib 500 ming so'mdan pul mukofotlarini yutib oling.